Haydaysizmi? Va yuraylik uka, bu to'g'im kirib bo'lib qolgan, issiqda yurish mumkin emas bunga. Hozir amaki bitta olaylik. Buni qachon bostirasiz? Boraman, bostiraman, tezroq yursin. Assalomu alaykum. Ha, uka, orqaga o'tib ol, yo'lda tushib qolaman men. Aka, men ham yo'lda tushib qolaman. Men qara, orqasi ham boradi. Qara, orqaga o't. Menga qaranglar, shuni o'tkazib yuboraylik, tushib turinglar. Tushib turinglar, ketamiz, давай. Bosh odamni qiynab. Bo'la qoling. Sen bo'la to'g'im kirib bo'lsa. Брат, uyimda yangi Jigulim borda, просто kabirni sindirish uchun Damasga chiqib turaman. Ukam, iloji o'zi gapirmay ket. Nimaga? Жвачка ng bormi? Yo'q, жвачка. Unda jim ket. E nimaga? Aka, жвачка m bo'lsa жалко emas, berardim. Aka, menga qara endi. Eson-omon manzil makonimizga yetib olaylik. E nima qilyapsan? E nima qilyapsan? Nima? Qulog'im somonlarga yopayin edi. Sadir aka, konditsioner yoqolaysizmi? Ustimdan kulyapsan uka, Damasda konditsioner nima qiladi? A undan ko'ra mana Achakovadan Mojito Fresh bor, muzdek. 5 xil ta'm bor, ichib ketinglar, hammaga yetadi. Mayli. Derazadan boqar sohib jamoloy. Jon rohati yo'q bu. Tushib turinglar, shunday gaz qilib chiqing. E qon qilding, uka, qon yuramizmi? 5 minut olardi. To'g'im turib qoladi hozir. 5 minutda chiqaman, tushib turinglar. Qaramanglar. Qaraganimiz yo'q. Va Sadir aka, sekin hayda, garchga olib ketganimiz yo'q. E Sadrani Mojitoingdan qolganmi berchibdi? Yeraman. E bobo, sovuqqa yo'qman deb Mojito qo'yibsan muzday qilib. Endi konditsioner yo'q ekan, Mojito ichib salqinlab ketaylik deyapman-da. Ha, oynani oching, salqinlaysiz. Yo, qulog'im shamollagan. Voy! Voy! Nima tutyapti? Tug'ib qo'yadi hozir, to'xtat! Mashina to'xtat! Opa, bunday qiling. Tayizni ochib suv quyib oling. Men tayimga suv quyasan? O'zingni tayingga suv quyaveraman. Ha, opa, radiator tayizda qaynab ketdi.